Assalomu alaykum, Rocket English YouTube kanaliga xush kelibsiz. Sizlarni yana kanalimda ko'rib turganimda juda ham xursandman. Sizlar bilan Ma'rifbek Ergashev. Bugun sizlar bilan ilk marta ya'ni repetition test topshiriqlar kitobi va e'tibor bering, bilim va malakalarni baholash agentligi tomonidan chiqarilgan test topshiriqlar kitobini ingliz tili bo'limidagi testlarni ishlab chiqamiz. Bundan oldingi videomizda YouTube kanaliga joylanganda xatolik bo'lganligi uchun uni o'chirishga majbur bo'lganmiz. Endi esa bu kitobda to'liq testini tahlil qilib chiqamiz. Va e'tibor bering, mana bu yerda QR kodi, o'zini kitob raqami va tip debdi. Mana yana raqam ham bor ekan. Mana shunday o'ziga xos belgilari bor. Bu nimani anglatadi? Bu testimizda to'laqonli asl nusxada chiqqan ekanligini anglatadi. Xo'p, unday bo'lsa biz testni ishlashni boshladik. Siz esa bizni kuzatishda davom eting. Xo'p, bunday bo'lsa birinchi savolga qaraymiz. E'tibor bering, testimiz biroz qaroroq. Nimaga deganda buni qog'oz variantdagi shaklini skaner qilib olganim uchun, ya'ni PDF versiyasiga o'tkazayotganimizda rasm sifati biroz past ekan. Unday bo'lsa savolni o'qib boshlaymiz. Albatta birinchi o'rinda tarjima kerak bo'ladi. Demak, 61 savol. If you want to a cake, you will need to use flour, sugar and eggs. Agar sen debdi, demak word yuzish ekan, mana bu so'zlardan biror tamosini qo'yishimiz to'g'ri keladi ekan. Agarda sen tortni nimadir qilishni xohlasang, senga qilishing, foydalanishing kerak bo'ladi un, mana bu un degani. Keyin sugar, shakar va keyingisi cake. Cake. Hop. Biroq tashalik. Eggs. Demak, tortni nima qilganimiz kerak bo'ladi? Albatta, pishirganda. Slice degani kesish, ya'ni kesish va eat yemoq, find topmoq. To'g'ri javob A ekan. What at 5 o'clock last Sunday? Demak, 5 ta o'tgan yakshanbada nima qilayotgan eding? Demak, e'tibor beramiz. Last turibdi, is Sunday, o'tgan yakshanba deb e'tibor beradigan bo'lsak, last Sunday bo'lgandan keyin albatta javob o'tgan zamonda bo'lishi kerak. Bizda was you doing bor, lekin e'tibor bering, you ga was ishlatilmaydi. You ga were ishlatiladi. Was faqat I, we, a, I, he, she, it ga. Video ustida aynan qaysi almashtirishlarga ishlatilishi va uni o'rniga kelishi yozib qo'yaman va kitobdan ham hozir ko'rsataman. Bizda to'g'ri javob B. Nima uchun hozir kitobdan asosli qilib qoidasini aytaman, og'zaki ham aytib o'tishga harakat qilaman. Demak, A va D, S xato ekan. S da was xato bo'lsa, what are you doing last at 5 o'clock last Sunday degan bo'lsak, bu o'tgan yakshanba soat 5 da nima qilyapsan bu qiladi. Tarjima ko'rib turganingizdek, nima qilyapsan bu present continuous. What will you be doing? Nima qilayotgan bo'lasa o'tgan yakshanbada deya olmaymiz. Bu ham endi future continuous bo'lib ketgan. Nima qilayotgan eding o'tgan yakshanbada? Bu past continuous. Yashalishi ega was yoki were ing ishlatiladi debdi. I was working debdi. O'tgan davom zamonining ishlatilishi past continuous o'tgan zamondagi biror vaqtdan oldin boshlanib, o'sha vaqtda davom etayotgan ish harakatni ifodalaydi. Bu vaqt at 5 o'clock e'tibor bering, bu yerda 5 o'clock deya yozmasam mana. At 5 o'clock. At noon, peshinda at midnight. Demak, qisqa qilib tushunib oladigan bo'lsak, o'tgan zamonda ayni aniq bir vaqtda davom etayotgan ish harakatni bildiradi va o'zbek tilida yana ham yaxshiroq eslab qolish uchun bo'layotgan edi, qilayotgan edim va yotgan edi degan qo'shimcha qo'shiladi fe'llarga. Demak, asos qilib oldik. Past continuous mavzusida 85-chi bet. Xo'p, keyingi savol bizda her parents will be very glad as soon as birda bizda kalit so'z bo'lib keladi, bo'lib kelayotgan so'zlar bu will be bilan as soon as her parents will be very glad as soon as she university. Uning ota-onasi xursand bo'ladi nima bo'lishi bilan deb o'qishga kirishi bilan. Demak, bir tarafi future simple turibdi, simple future ham deb aytadi. Bir tarafda past simple kelmaydi. Bu umuman ma'nosi to'g'ri kelmaydi. Paytergich gaplardan.
hesap qoladik. El sunuşki esa bir tarafta future simple turibdi va buni bilan kelayotgan gap tarkibida biz yana build ishlata olmaymiz. Demak, C ham xato. Past simple ishlatilmagandek, past perfect ham ishlatilmaydi. Va oxirga qolayotgan javob enters. Buni hozir kitobdan ko'rib chiqamiz. PyChart ergish gaplar. Mana PyChart ergish gaplar. PyChart ergish gaplar wash gapga when, whenever, while, as after, bees, as soon as mana as soon as ham bor ekan, mana shular bilan bog'lanadi. Agar o'tgan zamonda bo'lsa, mana qarang, bu taraf o'tgan zamon, bu ham o'tgan zamon, bu taraf ham xuddi shunday. Keyin kelasi zamon bilan ishlatilish mana ko'rsatilgan payt ergish gaplarda kelasi zamonda kelasi zamon ishlatilmaydi. Simple future o'rniga simple present ishlatilyapti. Bizda ham xuddi shunaqa. Bu hali kelasi zamonda o'qishga kirgan, o'qishga hali kirmagan. Demak, endi o'qishga kiradi va endi xursand bo'ladi degan ma'noda baribir simple present ishlatilyapti. Qoidaga ko'ra 312-betdan boshlanibdi ekan asos. Xo'p. Keyingisi by 6 o'clock I'm too tired to do soat 6 gacha men juda charchagan edim. Bu yerda bizga bu else ham yordam beradi va gap to'liq shakli ham yordam beradi to'g'ri javobni topishga. Nima uchun? Chunki bularni qo'yayotganda any, some yoki nothing, some umuman shu olmoshlarni, ya'ni gumon olmoshlarni ishlatayotganimizda bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Albatta gap darak yoki inkor va undan tashqari undan keyin ot yoki olmosh kelishiga qarab turib qaysi olmosh qo'yishi bilinadi. Xo'p, to'g'ri javob berdi. Birdaniga to'g'ri javobni o'zini ko'rsataman. To'g'ri javob berdi. B. Nima uchun? Chunki gapimiz darak gap shaklida turibdi va undan keyin ot kelmaydi. Nothing qo'yadigan bo'lsak, tarjima to'g'ri kelmaydi. Chunki nothing hech nima, hech qaysi o'q qoladi. Sam kelsa, undan keyin biroz bo'lgandan keyin birozdan keyin albatta so'z talab qiladi. Bu yerda unaqa so'z yo'q. Any bo'lsa inkor yoki so'rak gaplarda ishlatiladi. Hozir buni ham ko'rib chiqamiz albatta. Ana gumon olmoshlari sam va any ishlatilishi. Sam bo'lishi gaplarda, any bo'lishi gaplarda ishlatiladi degan. Va bizga kerak joyiga o'tamiz. Mana. Sam va anyga one, body, sing so'zlari qo'shilib, someone, somebody anyone, anybody, biror kishi, hech kim, something, alla narsa, biror narsa, anything, biror narsa, hech narsa bo'lib keladi ekan, gumon olmoshlar yasaladi. Va by six o'clock I'm too tired to do something else. Something tarjimasi ko'rib turganingizdek, yana birorta ish, biror narsa qilishga men juda charchagan edim. Soat 6 gacha charchagan bo'laman, charchadim, bo'libdi. Demak, to'g'ri javob va asos qilib gumon olmoshlar mavzusi 71-betdan boshlanadi ekan. Testga qaytamiz. Keyingi savol bizda nobody helped me so I to do myself. Demak, bu yerda juda ham oson. Bu yerda bizga kalit so'z bo'lib kelyapti, ya'ni bizga to'g'ri javobni yordamlashyapti. Mana bu ikkita so'z, ya'ni o'tgan zamonda bo'lganligi va albatta tarjima. Hech kim menga yordam bermadi, shuning uchun shunday qilib men uni o'zim qilishimga to'g'ri keldi. Mastdan keyin tun ishlata olmaymiz. Demak, might'dan keyin ham to ishlata olmaymiz va could'dan keyin ham to kelmaydi. Mana bu uchovdan so'ng ham to ishlatiladi. Faqatgina have to'ni o'tgan zamon shaklida ishlatiladi to. Ya'ni mana. Xo'p, mana had to o'tgan zamonda bajarilish kerak bo'lgan va bajarilgan ish harakatni ifodalaydi debdi. They had to go there. Ular u yerga borishga majbur bo'lishdi. Mana ko'rib turganingizdek, asos qilib 12-betdan boshlanar ekan. Modal fe'llarda to have fe'li yuklama event bilan keladi. Mana shuni. Demak, asos 12-bet. To'g'ri javob esa C. Demak, bizga keyingi savol 66 savol. O'qib tarjima qilamiz. He demak, ifli gaplar ekan. Agar xatni u ertaga xatni olmaydi, agar sen bugun 12dan oldin jo'natmasang. Ya'ni post pochtadan jo'natmasang debdi. Demak, bizda if tarkibida will ishlatolmaymiz yoki will yoki would. Demak, A javobdagi xato, Bda ham xato, C bilan D qolyapti. Hop, not ishlatishyapmi? Bir e'tibor beramiz. U qabul qilmagan bo'lardi ertaga. Endi e'tibor beramiz. Mana bu
cevaptaki yani wouldn't have received bilen hadn't posted bu nar yaşat dedikçepler Ctrl F conditionals yani nar yaşat dedikçepler o hazır bir zaman şekilde ve hazır bir kelime zamanındaki nar yaşat bildirerek yani if simple past yoki where keyin should would could might ishlatilar ekan bizda unaqa javob yo'q. Endi o'tgan zamon uchun ishlatiladigan mana o'tgan zamon nor ishlatish gaplar. O'tgan zamon nor ishlatish gaplar zamondagi faraz ifodalar shuning uchun ham amalga oshirish mumkin emas debdi. Yasalishi if ya'ni ega keyin had past participle ya'ni o'tgan zamon shakli past perfect keladi va yana ega keyin should yoki would have dan burada o'tgan zamonda ifodalab kelyaptimi yo'q demak bu ham xato ekan bizda qolyapti d javob va to'g'ri nima uchun bu real shartlashgan va won't kelyapti bu qismda if keladi kelasi zamon bildirsa ham ifdan keyin keyin qism simple present keladi to'g'ri javob d ekan hop undan keyingisi I live not far from the university men universitetdan uzoq bo'lmagan joyda yashayman uzoq bo'lmagan joyda yashayman It takes mendan vaqt oladi 10 minut piyoda borishga yerga. Bu 10 minutlik sayr bo'ladigan bo'lsa. Va bu mavzu bizda sifatda bor, adjective mavzuda. Adjective mavzu, demak 42-betda ekan. Oldin ham bir martaba testimizda chiqqan. Demak, eng pastroqda. Aynen mana shu qoidani o'zi kerak ekan. Endi o'qiymiz. There are also compound adjectives. Demak, qo'shma sifatlar ham bor ekan. Which are formed with bowling sifatlar deymi, qo'shma murakkab sifatlar deymi, present participle bilan qo'shilar ekan. So'zlar never ending journey, hech qachon tugamaydigan sayohat. Past participle bilan yozilar ekan, broken down, mashina, washing machine buzilgan. Va cardinal number sanoq sonlar bilan ot qo'shiladi. S3 hour dedi. E'tibor bering, 3 hours per minute. Agar mana o'rtadagi hyphen bo'lmasa, ya'ni tire chiziqcha bo'lmasa, 3 hours bo'lardi. 3 a bo'lmasdi keyin. Demak, bitta 3 sayohatlik kechikish degan ma'noda kelyapti. Va 3 hours qo'ysak xato bo'lar ekan. Shunga qarab belgilaydigan bo'lsak, bizda a artikli bormi? Ha, mana bor. Va bizda javob bo'lar ekan a javobda nima xato minutes bor bunda walks bor bunda ham mana shunday s bor buni hammasi to'g'ri chiziqcha bor hyphen va walk excuse me is there a police station near here demak biz topishimiz kerak ekan police stationni ya'ni politsiya mahkamasi bo'ladimi it's in Dickens street Dickens ko'chasida mana police station topdik uni yonida post office bor ekan kafe bor ekan gospitalga qarama qarshi bilan yo'q Dickens ko'chasi burchakda degan so'zlar ham to'g'ri bo'lishi mumkin across from the bank bank kesib o'tgan debdi yo'q unday emas bank boshqa tarafda between the post office and the cafe post office va kafeni o'rtasida debdi yo'q next to the post office post office yonida ya'ni pochtani yonida shundaymi ha mana to'g'ri pochtani yonida ekan to'g'ri javob so behind the hospital debdi mehmon mana orqasida shifoxona orqasida debdi bu yo'q market turibdi shifoxona orqasida to'g'ri javob mana bu matnlarda ya'ni testda xarita ishlash judayam maroqli ham oson faqatgina bizdagi o'sha yo'nalishni bildiruvchi fe'llar va predloglarni yaxshi bilib olishimiz kerak ko'makchilarda yonida yuqorisida past emas it's a top in the corner mana shu so'zlar o'zi ko'proq yordam beradi albatta tarjima ya'ni chapda o'ngda kabi so'zlar hop keyingisi xato topish kerak bo'lgan so'z when she smiles dimples appears on her cheeks demak u tabassum qilganda yaqinlashtiraylik u tabassum qilganda dimples kulgich kulgichlar paydo bo'ladi uning yonoqlarida to'g'ri endi shega smile ishlatiladi ya'ni paychat tarkibida simple present ishlatiladi
Edward beraber Dimples Kopik'te ve bir de Pierce'te Escoç'tu. Demek ne dedim? Demek tercüme akıllı balamız. Tercüme akıllı balamız. O kulgende yanaklarında kulgüsler, onun yanaklarında kulgüsler payda bulundu. Smiles went to blank again, which is simple present doğru. Dimples koplikteyken appears koydu. Doğru geldi mi? Yok. Demek bizde hata bu. İkinci dergiyken. Cevap. Ayken belgele koyduk. Hop. Her cheeks deyip de she'ye her işletledim. Doğru. Cheeks yanakları iki de bulundu. Bu doğru. Doğru cevap. Ayken. Hop. Bizdeki yenge savol. Jane Drives. Bunu kitapta kursatış benimce öncelik şart demez. Bunu eğer kimdir kurmakçı olsa simple present mavzusu belirgin. Bu ise bizdeki yenisi zen turptu. Test tercih makamasını da aldı. Özüm körün turptu ki kıyasi derecesi de bizde kıyasi dereceler. S da bar eken, A da bar eken ve D da ge uçup gitip de gelirken bu hata. Az şunu tıramın. Most cautious list degen narsa kerek emas. Jane drives. Jane haydi de Bob'ke karaganda kanday uraq. Demek burada fiilinin belgisini bildirip geldi. Fiilinin belgisini bildirip geldi ne mi? Ly bilen tügeydi. Ravish. Ama hemen Ravish hem Ly bilen tügeymeydi. Şunun için cevap S. More cautious bugün bu sıfat. Sıfat ise şahsaki nersenin belgisini bildirir. Cautious layer degen nerse yok. Bunu az görsün. Cautious layer degen nerse yok. Şunu hesap başımız gerek. Çünkü mana adjektif mavzusu hozir. Nechinchi betda boshlanadi ekan? 42-chi bet. Oldin ham testlarda chiqqan uchun ko'rsatganman. Adjective describe nouns debdi. Demak, sifatlar otlarning belgisini bildiradi ekan. Bizni testimizda esa drivesni belgisini bildiradi. Qanday haydaydi? Bob qanday yoki Jane qanday emas, aksincha qanday haydaydi deyapti. Endi e'tibor beramiz. Ravishlar debdi. Mana bu qoida. Ravishlar sifatlarni, fe'llarni sifatlarini va boshqa ravishlarni yoki gaplarni bildirib keladi. Bizda hozir nimani tasvirlayapti? Bizda hozir verb tasvirlayapti, ya'ni sifatlarni tasvirlayapti. Demak, shundaymi? To'g'ri. Ravishlar ko'proq ly qo'shimchasi bilan tugaydi, mana ko'rsatgan bo'lishi kerak, mana adverbs loudly, mana lekin mana bu qoidani esda qolishimiz kerak. Oldin ham videolarda aytib o'tganman, agar birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz yana ta'kidlab o'taman. Ba'zi bir ly bilan tugaydigan sifatlar ham bor, ular mana bu. Demak, mana shu sifatlar ly bilan tugab yasaladi. Umuman o'zi mana shu mavzu yaxshi berilgan, mana we usually form an adverb by adding ly to the adjective. Sifatlarga ly'ni qo'shish orqali yasaymiz debdi. Bu kitobda ham berilgan, ammo bu kitobda yaxshi, sodda, aniq tushuntirilgani uchun grammar video tushuntirdim. Demak, to'g'ri javob C ekan. Keyingisi, you have written a good essay but must attentively before handing in. Sen yaxshi essay yozgansan, ammo uni e'tiborli ravishda tekshirtirish kerak, uni topshirishdan avval o'qilishi kerak. Xo'p, to'g'ri javob bo'ladi bu yerda D va nima uchunligini kitobdan ko'rsatib ketishga harakat qilaman. Bizda infinitiv va gerundiy mavzusi bor. Xo'p, mana bu yerda yo'q ekan. Mana aynan mana shu qoida. Mana shu qoida ba'zan need, to need, to want, to require kerak ma'nosiga kelgan fe'llardan keyin va worse arziydigan sifatidan keyin aktiv gerund, passiv gerund ma'nosida ishlatiladi. Demak, nima ishlatar ekanmiz? Ayni ishlatar ekanmiz mana. My shoes need repairing. Need'den keyin aktiv manasındaki aktiv manasındaki ing işletilir. Being repaired koyulmuyordu. Ve passive voice manasını bildirirdi. Demek doğru cevap D'yken kogunlar hata.
Mana nima uchun? Ammo bu yerda aytib o'tilmagan, eslab qolishimiz kerak. Bundan tashqari bu repairing so'zi to be repaired ham bo'lib kelishi mumkin. Agar olaylik testimiz biraz murakkablashgan bo'lganda, bu yerda ing bo'lmaganda, dana o'rnida to be read shakli bo'lganda, unda ham to'g'ri javob deb bo'lar, ya'ni to be read shakli kelganda. Xo'p, keyingisi, ya'ni testga asos qilib oldik. Aynan 48-betdagi qoida, ammo to'liq o'qib chiqishni tavsiya etaman fe'llari bilan yodlab. Keyingisi, we need to whom to in case of an emergency. Demak, favqulodda holatlarda biz bilishimiz kerak kimga aloqaga chiqishni bo'lsa contact bo'ladi. Bu word uses bo'ladi. Cause sabab bo'lmoq. Complete tugatish, finish yakunlash, tugatish. Demak, tarjima bir xil. Javob A ekan. Contact. Juda ham oson. Hop, keyingisi Margaret has been at university 5 years. Bu yerda ikkita narsa bizga yordam beradi. Present perfect zamonda kelganligi va 5 years. Margaret universitetda 5 yildan beri. Bizda dan beri degan ma'noni bildiradi. For afterdan keyin. At soatlar oldida ishlatiladi va until gacha guncha deb tarjima qilinadi. Bu yerda umuman tarjimasi to'g'ri kelmaydi. Demak, for. Ikkala kitobda ham mavjud. Buni ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Uchinchi betda boshlaycha. Perfekt. Mana aynan o'sha qoida. Demak, bu yerda for turibdi va undan tashqari time expressionni berilgan. Yaqinlashtirib ko'rsam, the present perfect is used to with the following time expressions. Demak, mana shu time expressionlar bilan, ya'ni paytni bildiruvchi so'zlar va ravishlar bilan ishlatiladigan, ular orasida for, since, already, yet, always va boshqalar bor ekan. Present continuous bilan kelgan for, since, always. Demak, testimizga javob bo'ladi. Bu g'apar ingliz grammatikasida ham bor, ayni present perfect mavzusida. Endi bizda so'roq gap emas, aksincha darak gap holatida keladi va javob darak gap holatida kelgan o'tgan zamon shakli faqatgina s ekan. Qolgan javoblarga e'tibor beramiz. Am I come? Bunaqa narsani zamonda o'zi yo'q. Va did I come? O'tgan zamon shaklida va yana so'roq shaklida bo'lib qolyapti va do I come ham xuddi shunday. Faqatgina sizga javob darak gap shaklida turibdi. Buni hozir albatta asos qilib ingliz tili grammatikasi kitobidan ko'rib chiqamiz. Ko'chirma. Qayerda berilmagan. Indirect speech. Bizda so'roq gaplarga o'tamiz. Ertaroq bu oldingi testlarimizda juda ham takrorlangan. Buni ham ko'rib olishimiz kerak. Zamonlar o'zlashtirmagan gapda o'zgargan, ya'ni o'tgan zamonda bo'lganda qanday o'zgaradi? 301-betdagi qoidadan ham. Mana shu qoidani ham yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Agar bosh gap simple past, past continuous yoki past perfect zamonlarida bo'lsa, fe'l, ya'ni ask emas, asked, had asked bo'lganda, qo'shtirnoq ichidagi simple present, simple pastga, present perfect, simple past, past perfect o'zgarishlar buni o'rganib chiqishimiz kerak barchasini. Bizda keyingi savol mavzuga o'tishimiz kerak. Qoidalarida albatta ko'rib chiqish tavsiya etiladi. Mana qoida 305-betdan boshlanadi ekan. So'roq gaplarini o'zlashtirma gaplarga aylantirish. Demak, who, which, whose, when, how many, how much, how long va boshqa so'roq so'zlari bilan boshlanuvchi maxsus so'roq gaplar va yordamchi fe'llar bilan boshlanuvchi umumiy so'roq gaplar bor. Mana ko'rsatgan, he asked me where do they live? He asked me where they lived. Do bo'lyapti, chunki asked
bo'lgani uchun do nimaga aylanyapti? Tushib qolyapti-da, darakka bo'lgandan keyin they live it bo'lyapti. Demak, qo'shtirnoq ichidagi present simple yoki simple present deb atashadi. U simple pastga aylanyapti. They live itga. Demak, asos 306-bet umuman o'zi asos qilib turib, ko'chirma o'zlashtirma gaplarni aytsak ham bo'ladi ekan. Xo'p, bizda keyingi savol. You needn't go to the grocery. Sen baqqollik do'koniga borishing shart emas, ya'ni oziq-ovqat do'koniga. We have potatoes and onions. Bizda kartoshkalar va piyozlar bor. Demak, yetarlicha borish shart bo'lmaydigan yetarlicha bo'ladi. Least eng kam, few yetarli bo'lmagan darajada, oz, a little sanalmaydigan otlarga. Bu yerda sanalyapti, potatoesdan keyin ham s, onionsdan keyin ham s. Demak, ko'plik qo'shimchasini olsa, demak, ular sanaladi ekan. Xo'p, Telegram kanalimizga joylashtirilgan qo'llanma bor, nomusmusda. Ba'zan qaysi otlar sanaladi va sanalmaydi, qo'shma otlar, ya'ni murakkablashgan savol tushganda ham topa oladigan darajada oson bo'lishi uchun qo'llanma joylangan. O'zbek tilida albatta o'qib chiqishingizni tavsiya etaman. Xo'p, bizda if you bridge 77-bet. Little a va few, little va few almashlari olma sifat almashot bo'lib keladi. Few donalab sanalgan, little esa donalab sanalmaydigan otlardi. Bular little bilan few ni oldi, very, rather, to, how kelishi mumkin debdi. Va bizga kerak bo'lgan joyi. A little a few ozroq lekin yetarli, little few oz esa yetarli emas. Demak, asos 177-178 betlar. Xo'p, bizda keyingisi 5 turibdi ekan. Demak, sifatlarning orttirma darajasini oldin z artikli ishlatiladi. Bu sifat mavzusida ham berilgan edi. Xo'p. Mana sifatlarda darajalari va eng kerak joyiga o'taman. Mana good yaxshi, better yaxshiroq, best eng yaxshi. Va orttirma nisbatda z artikli ishlatilyapti, e'tibor bering. Sifatlar mavzusi o'z umumiy o'qib chiqishni tavsiya etaman, darajalari. Bu yerda hech qanaqa zen yo'q va Kruger National Parkda eng yaxshi vaqt deb ajratib ko'rsatyapti. Tarjima qilamiz. Eng yaxshi va bu Kruger milliy istirohat bog'iga tashrif buyurish uchun eng yaxshi vaqt bu may oyi hisoblanadi ekan. Xo'p, keyingisi do you want to attend English course? He asked. Bu yana ko'chirma o'zlashtirma gap, so'roq gaplarda ko'chirma o'zlashtirma gaplar. He asked me and e'tibor beramiz do bilan boshlanib yordamchi fe'l bilan bunaqa holatda. He askeddan keyin ba'zan almashib qo'yiladi yoki if bilan boshlanadi, esib qo'yinglar, if qo'yiladi yoki whether yoki want to know shakli keladi. Shunday ekan, tepada qanaqa zamonda do you deb boshlanadi, simple present va fe'l o'tgan zamonda bu yerda. Demak, simple present simple pastga aylanadi. Bu yerda would to'g'ri kelmaydi, do I want xato, did I want ham xato, chunki darakkab holatida kelish kerak. Bu ham xato ekan, bu ham va mana bu ham bizda to'g'ri javob qolyapti. If I wanted, nima uchun darakkab holatida keladi deyilgan qoidada va nima simple pastga aylanyapti. Qoidani ko'rsatib o'tirmadim, yana boyagi betdan ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Bizda keyingi savol, rasmli savol. Which statement fits the picture best? Qaysi rasm to'liq mos tushadi? They are coming back from fishing. Ular baliq ovidan qaytyapti ekan. Yo'q. They are fishing in two boats. Ikkita qayiqda ovlayapti. Yo'q. Some birds can be overseen in the lake. Qushlarni ko'rishimiz mumkin daryo bo'ylab. Daryo deb ko'l bo'ylab. Dog is waiting its owner on the land. Kuchuk egalarini nimada kutyapti? Yerda, quruqlikda kutyapti? Yo'q. Demak, javob C ekan. Bu faqatgina tarjimani o'zi yetarli bo'ldi.
Keyingi matnimiz, albatta matnda savollarda o'qiganlar uchun which statement is not mentioned in the passage? Qaysi biri berilmagan debdi. Bourneville is the name of chocolate. Bourneville bu shokoladning nomi ekan. The founder of the company was poor. Kompaniyaning asoschisi qashshoq ekan. Qashshoq bo'lgan ekan. Bourneville is the name of a village. Qishloqning nomi ekan. Bourneville, Birmingham is in the center of England. Angliyani markazida ekan. Savollarga o'tamiz, matnga o'tamiz. If you love chocolate, if you have eaten a Cadbury's Bourneville chocolate, demak Bourneville shokoladning nomi ekan. Agar siz nimani yegan bo'lsangiz, shokolad yegan bo'lsangiz, balki Cadbury'larning Bourneville shokoladini yegansiz. But Bourneville isn't just the name of an English chocolate bar, it's also the name of village. Demak qishloqning ham nomi ekan, faqatgina shokoladning emas. Qishloqning ham nomi. Demak, bu ikkovi aytilgan ekan. Bizga aytilmagani kerak. Hop. Keyingi so'zga, gapga o'tadigan bo'lsak. It's also the name of village which was built for workers at a Cadbury chocolate factory. Demak, bu qishloq shokolad fabrika zavod, shu factory'da, ya'ni zavod bo'ladimi? Shokolad fabrikasi, o'sha shokolad zavodida, fabrikasida ishlaydigan ishchilar uchun qurilgan qishloqning ham nomi ekan. George and Richard Cadbury took over the cocoa and the chocolate business from their father in 1861. Demak, 1861-yilda George va Richard Cadbury otasidan kakao va shokolad biznesini olgach, olishdi. A few years later, they decided to move the factory out of the center of Birmingham and the city in the middle of England. Demak, Birmingham'dan ko'chirishga harakat qildi. Nimani markaziga? Angliya markaziga. They choose an area too close to railway canals so that they could receive milk deliveries quickly, send the finished products to stores in a short time. Kanal va poyezd yo'liga yaqin joylar tanlagan, sutni tez va sutni tez qabul qilib va mahsulotlarni tezda qisqa vaqtda yetkazib berish uchun bozorga. Demak, bu yerda hali qashshoqligi haqida gap ketmagan, bu haqda gap bor. Ko'proq to'g'ri javob B. Keyingi esa here the air was much cleaner. Havo tozaroq ekan shaharga qaraganda. And the Cadbury brothers thought it would be a healthier place for employees. Demak, ishchilar uchun ishlash uchun yaxshi deb o'ylagan. Demak, javob B to'g'ri ekan. According to the passage, Cadbury brothers chose a place near. Demak, yaqinroq joyni tanladi. Kanal va poyezd yo'liga yaqin. Mana qani they choose an area close to railways canals. Kanal va poyezd yo'liga yaqin debdi. Temir yo'lga. Poyezd yo'l debmi? According to the passage, for whom was the village poor built? Demak, qishloq kimga qurilgan edi mana? Built for workers. For workers factory. Demak, factory workers ekan. Va keyingisi why did the Cadbury brothers change the factory place? Nima uchun o'zgartirdi? Havosi toza. Shuning uchunmi? Yo'q. Aksincha, havosi tozaligi uchun emas. They choose an area so they could receive milk deliveries quickly and send products faster. Bu yerda sabab to'g'ri, havosi tozaroq edi, ammo bu yerda asosiy sabab to make receiving and sending products faster. Demak, mahsulotlarni qabul qilish va jo'natish tezroq bo'lganligi uchun. Qimmatmidi shaharga qaraganda? Yo'q, bu gap ketilmagan. Toza havo uchun ko'chmagan sabab emas bu. Va oxirgisi ular uchun sog'lomroq, sog'lig uchun yaxshiroq bo'ldi mashin. Yo'q. To'g'ri javob C ekan. Bizga keyingi vaqtda albatta kanalga obuna bo'lishni unutmang. Video yoqayotgan bo'lsa va yoqqan bo'lsa like bosishni ham unutmang. Keyingisi birinchi o'qib olamiz. Demak, kempingga qandaydir aloqador joy bor ekan rasmda. Ko'pincha mana shunday rasmlarda testga aloqasi unchalik bo'lmaydi. Ya'ni mana shu rasmdan savol tushmaydi. Mavzuga oid rasm bo'ladi, lekin rasmdan savol tushmaydi. Keyingisi kemping bu tent yoki kemping bu chodir tushuniladi mana bu. According to the passage, how many people went camping, not including Rashid? Rashidni hisobga olmaganda nechta kishi borgan?
Lola and her brother Rashid went camping with their mom and dad. Lola ve Rashid vardı, dadası ve ayısı bilen. Demek Rashid hesap kalmaganda 4 kişi varsa 3 kişi kalar iken doğru cevap. De 4 de vargan 1 kişi hesap kalmasa 3 de. 2, 5 degen bunlar doğru emesi 2 ya 5 de. Not including deyip de etibar verin. Hesap kalmaganda. According to the passage, what's not true? Demek doğru emes. Lola and her mother collected wood. Lola bilan onasi o'tin yig'ibdi. To'g'ri emasini topishimiz kerak ekan, ya'ni false bo'lgan. The whole family enjoys their sausages. Demak, o'sha pishirgan sosiskalaridan zavq oldi. The whole family collected sticks. Demak, butun oila mana cho'pchalarda yegan, tayoqchalarda. The only Rashid and his father set up the tent. Va dadasi bilan Rashid mana bu chodirni tiklagan. Rashid and dad set up the tent debdi. Demak, bu to'g'ri ekan, bizga kerak emas bu. Keyingisi Lola and mom collected the wood. Demek Lola bilan onasi o'tin yig'ibdi. Demek bu ham to'g'ri emas. Keyin the whole family debdi. Lola and Rashid looked for pointy sticks. Demek faqatgina Lola bilan Rashid qidiribdi. Look for debdi. Bu yerda butun oila debdi. Bizda to'g'ri emas ekan. Oxirgisini ko'rishib qo'yishimiz kerak. Lola and Rashid did place two sausages. They have sausage fires. They ketchup mustard. They all enjoyed their sausages. Demek ahirge baha berilgen ekan. Doktor Jobs. Hop. According to the passage, what did they eat in camping? Camping den demişt. Matinde unchalik okusam şart bo'lmay qoldi. Bəli, başdan oxub qoyuramız. Demək, pointy sticks, yəni bayağı sosiska üçün nə olğan? Sosiskasını bişirmək üçün tayaqçalar yığılğan. Alov boylab, yəni alov yaqqanda, gülxan yaqqanda, they found four perfect sticks, 4 də ən yaxşı o şə tayaqçalar, sticklər də tapğan. Hər biri üçün bittədən deyim, one for each of them. Har birga bittadan va Lola va Rashid dadasi ikkitadan sosiskani joylashtiribdi har bitta tayoqchalarga o'zinikiga. They held sausage over the fire, olov ustida ushlab turgan va turned the stick slowly, aylantirib turishgan. So every side of ik hamma tomoni pishishi uchun they added ketchup qo'shgan va mustard, ana qalampir garchitsa deydiku, mana shunaqa narsa qo'shgan. Va maza qildi. Ular marshmallowlarni ham pishiribdi. Olovda sitting around the bonfire, demak, boya gulxanda, gulxan atrofida o'tirib, marshmallow Rashid bilan Lolaga eng yaqin qismi mana shu bo'ldi, deyapti. Demak, nima degan? Bu yerda marshmallow bo'lganda marshmallow to'g'ri javob bo'lardi, lekin bu yerda faqatgina sosuch bor. Endi eng g'alati va kulgili tarafini aytam. Sharp stick o'tkir tayoqchalar yeganmi yo'q. Pointy sticks bilan sharp sticks sinonim bo'lyapti. Boiled potato haqida gap ketmagan. Big bonfire olovni yeb bo'lmaydi. Keyingisi how many sticks, nechta edi? 4 ta. Demak 4 tasi bor javoblar A bilan B da bor ekan. Va nechta sosiska tayyorladi? 4 taga har biri 2 tadan qo'ygandan keyin 8 ta bo'ladi. Demak to'g'ri javob Abba. To'rttaga har biri ikkitadan joylashtirganiga sakkizta bo'ladi. To'rtta tayoqcha va ikkitadan qo'ygan tayoqlarga har biri mana each of them. To'rtta ikkita matematika bo'libdi sakkizta. Keyingisi savolni o'qiyamiz. According to the passage, what is the main idea? Demak, umumiy g'oyasi nima bo'lsa, matnni hammasini o'qib chiqish kerak degan. The best way to strike ice blocks, eng yaxshi yo'li buzni parchalash. How to solve complex math problems, qanday qilib qiyin matematik muammolarni yechish, hal qilish. Qanday qilib kuchli odam o'rganibdi yangi terminni, yangi so'zni demoqchi termin. How two men supported each other, qanday qilib ikkita odam bir-biriga yordam bergan. Endi matndacha e'tibor beradigan joylar bor. Let's support each other debdi. Demak, qandaydir dega ham yaqin bo'lishmi, ko'rib chiqamiz. Lekin muz haqida ham block ice debdi. Hozir ko'ramiz.
Timur was the strongest man in the town. Timur ilk şeyken şehirde. He performed an exercise in the public park. O demek ki özünü gösterirken, şovlanırken mahalli public park, mahalli istirahat bağda. He did this to show everyone how strong he was. Özünü kendi güçlüyken görsü koyuşu. One man named Jamal didn't like him. Jamal degen adamın yaş görmese kim. Jamal was a movie critic and could solve complex math problems. O kino tanqidchi ve matematik muammolarni yechishni deyish olar ekan. One day a big storm came suddenly. Bir kuni katta bo'ron ya kelibdi to'satdan. Snow covered the town. Shaharni qoplab olibdi qor. People needed food. Odamlarga ovqat kerak bo'libdi. The people said Timur can save us, bring food. Timur bizni saqlab qola ovqat olib kelar debdi. But Jamal wanted to be a hero. Jamal qahramon bo'lishni xohlabdi. They both went echo ketibdi. Jamal found small passage under snow, ya'ni yo'lakcha topibdi. Qor ostidan Jamal one of them led toward another town which had food. Biri boshlabdi boshqa bir shaharga ovqati bor. They walked until there was a block of ice in their way. Demak, yo'ldan katta muz chiqqancha davom etibdi. Temur Jamal said we can't go through until you strike it. Sen uni parchalamaguncha biz nima qila olmaymiz? O'tib keta olmaymiz, davom eta olmaymiz. Temur thought it was probable. Temur o'ylabdi buni imkoni bor deb. He broke it, uni sindiribdi. It was too tired. Ular charchabdi. U charchabdi Temur. Jamal said ki ikkovimiz bir-birimizga yordam beramiz. Men ovqatni o'zim olib boraman. Jamal ovqat bilan qaytib shaharga, ikkovi do'st bo'libdi, birga ishlab, mana working together. Mana bu o'zini. O'zim bilan mana shu ikki gap belgilab qo'yilgan. In town people saw Jamal with food. Odamlar shaharda Jamalni ovqat bilan ko'rdi. They called Jamal a hero, Jamalni qahramon deb atabdi. But Jamal was thinking of something else. Ama Jamal qo'shimcha narsa haqida o'ylayotgan. He said, I learned friendship today. Men bugun nimani o'rgandim? Do'stlikni o'rgandim. Endi juda test mohirona yondashgan joyini ko'rsataman. Agarda siz ko'p matnlar bilan ishlamagan bo'lsangiz, ya'ni reading qismi ko'p ishlamagan bo'lsangiz, IELTS kabi readingga moslashgan testlar bilan yoki 4000 essential words, ya'ni 4000 essentials deb aytadi. 4000 ta muhim so'zlar kitobidagi readinglarni bajarmagan bo'lsangiz, shuni bilib oling, albatta chalg'aysiz. Demak, qanday qilib muz haqida ham aytgan, matematik muammo yechimi haqida ham aytgan, mana could solve complex math problems deb, ya'ni ko'zingizga ko'ringan javob to'g'ri bo'lib qolishi mumkin, unga e'tibor bermang. Albatta butun matn haqida aytib o'tdim. Agarda sizda matnda what is the main idea, what is the best title, yoki what is the main purpose of author kabi savollar kelsa, butun matn o'qib chiqish talab qilinadi. Hammasini tushunmasangiz ham, ya'ni skim qilish kerak, ya'ni ko'z yugurtirib umumiy g'oya haqida tushuncha olish kerak. Strike ice blocks debdi, bu haqida ham ketgan, lekin asosiy narsa ikkita odam qanday bir-biriga yordam berib, biri muzda bo'ldi, biri nima qildi? Do'stlik bu birimizni bo'lganiga bir ovqat olib keldi va ikkovi do'st bo'ldi. Bir-biriga yordam berdi. Demak, qolgan javoblar o'z-o'zidan xato. Matnni butun boshi matn u haqida emas. According to the passage, how did Timur show people? Qanday qilib odamlarga o'zini ko'rsatardi Timur? Albatta, public place, public park ikkovida o'zini ko'rsatarkan. Kritikmidi? Yo'q. Ham og'ir narsalar ko'tarib berardi ularga? Yo'q, odamlarga. Va qardoshda yo'l topib ko'rsatarmidi? Yo'q. Nima uchun? Mana birinchi gapni, ikkinchi gap deylik mana. He performed in a public park debdi, bu yerda public place debdi. Keyingi savol, according to the passage, why did Jamal become a hero? Nima uchun Jamal ovqat bo'ldi? Nima uchun qahramon bo'ldi debdi? U ovqat olib keldi shaharga. Nima uchun mana? Jamal came back with food. The man became friends working together in the people by they call it Jamal here. Ovqat topgancha va oxirgi savol. According to the passage, what did Timur think about block of ice in their way? Timur nima deb o'ylagan edi muzni ko'rganda? Qiyin topshiriq deb o'ylagan
Yok. İmkanı vardı böyle gen. Doğru. Probable değil gene de bana. Bayağı bir gülüp koyupmuş. It was probable. Dipti. He thought he was a good five. Jamal için en yaxşı yetekçi mende böyle gen. He thought the storm was unusual. And, yani noadati hadise de böyle yaptı. Yok. Doğru. Suddenly oldu. Lakin noadati hadise de böyle mi gen? Temur. Demek siz bilen 90 90'ıncı geçe bugün 90 dedik bize. 90'ıncı geçe bugün savolları tahlil kıldık. Bu testi Telegram'da quiz şekli ham var idi. Eğer kim gelir kızıp olsa elbette Telegram kanalımızda ham abone boşunuzu tavsiye etmem. Video akan olsa elbette like ve like ve abone boşunu unutmayın.